Mana Sardorbegim salatni zo'r qilyapti. Hozir osh yeymiz. Tez tez qilamiz. Momo. Men boyimman. Mana Sardorbek bir dunyo bodringlar to'g'rab bo'ldi. Nimaga soladi? Sardorbek, ayva qilib qo'y qo'lingda. Layk qilib qo'y. Himoy akang qarab turibdi-da. Hop. Himoy aka, qarang de, salat qilyapman bobomga de. Men salat qilyapman oshga de. O'zi Himoy akangga o'xshab ketyapti qiliqlaring. Gulga o'xshab qo'yamiz. Kimga? Gulga mana. Gulga o'xshaydi. Ha. Qo'lingga ehtiyot bo'l. Bir joyingga tegan. Xo'p. Bundoq qilmada, o'g'lim. Shu Himoy akang ham bir narsalar qilib o'tiradi-ku. Qara qilgan ishini. Bo'ldi, o'g'lim. Bo'ladi. Sol. Yo'q. Hali bo'lmadi-ku, hammasi Amakingda Voy, ham bitta qilyapsanmi? Bitta qoldi. Amakingda ham qilib qo'yasanmi? Hozir amakingiz yeydi. Qoladimi Yo'q. o'z salating? Amakim bilan amakim yeydi, sen yemaysan salatni. Hayda, unga bobosh qilib beradi, yo'q. Hozir bobosh Bobosh ham qilishni biladi, a? Ha, boboshga hozir boraman-da, pomidor bodringni beraman, qilib beradi bobosh. Voh, voh. Qanaqa? Sardorbekni qaranglar, qanday chiroyli qilib to'g'radi. Sizlar shunday qilolmaysizlar, kap-katta bo'lib. Qaranglar, qanday gullab bodringlarni gulli qilib salat qilyapti. Ko'ryapsizmi? Humoydin akasi, Madina opasi meni o'g'limga ish qilishini. Ana Yildiz opasi, ko'ring. Meni o'g'limni qarang, qanday salat qiladi. Siz to'yingizga ham mana salatchini zakaz qilmaysiz, o'zi qilib beradi. Sardorbek. Yildiz opang to'yiga o'zing salat qilasan, a? Sardorbek? Ye? Shunaqa salatlar qilib berasanmi? Ha. Yo'q, qilmayman salat. Nega? Bu pomidor to'g'ra, endi bodring ko'payib ketirasan. Yo'q. Nima qilasan keyin salat qilmasdan? Yildiz opangga salat qilib bermaysanmi Yo'q. to'yiga? Restoranga salat qo'yish kerak stol ustiga. Qarang. Men qilmayman-ku. Kim sen katta bola bo'libsan-ku, mana zo'r qilyapsan. Shundoq qilib berasan-da. To'yda qilmayman ya. Ha. Kallasi ishlamay, to'yda qilmaydi odamlar. Ha, ko'p qilish kerak a to'yga. Sen mana zo'r salat qilyapsan, qara. To'yda odam chalay o'zi salat qilsa, men qilmayman. To'yda odamchilar o'zi salat qiladi. Ha, biladi meni o'g'lim. To'yda odamchilari qiladi, to'ppa-to'g'ri. Sen o'ynashga borasanmi faqat? Yulduz opang bilan o'ynaysanmi to'yda? Yo'q. Ha? Men o'ynamayman to'yda. Nima qilasan unda? Faqat yuraman to'yda. Yurasanmi faqat? Qo'ziq ovqatlar yeb. Aha. Yulduz opang oldida yurasanmi himoya qilib? Yo'q. Momam qo'l ushlab yuraman. Momang qo'lini ushlab yurasan? Yana bo'lsa. Yo'q-da, zo'r salatchida meni o'g'lim.